aynan maktabgacha ta'lim sohasida muhtaram prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan islohotlarga Qo'qon universitetida maktabgacha ta'lim tashkilotlari direktor va xodimlari uchun seminar trening tashkil etildi. Prezidentimizning Oliy Majlisga yo'llagan murojaatnomalari asosida maktabgacha ta'lim tizimini rivojlantirishning zamonaviy yondashuv va istiqbol yo'nalishlari mavzusidagi seminar trening ochilishida O'zbekiston Respublikasi maktabgacha ta'lim vaziri o'rinbosari Maqsud Yo'ldoshev va Qo'qon shahar prokurori Ulug'bek Hamdamovlar ishtirok etdilar. Vazir o'rinbosari mamlakatimizda maktabgacha ta'lim tizimida amalga oshirilayotgan yangilanishlar Islohotlar asosida so'nggi 5 yilda bog'chalar soni 5000 tadan 18 mingtaga yetganligi. Endilikda ularni malakali pedagog tarbiyachi kadrlar bilan ta'minlash ustuvor ahamiyat kasb etayotganini ta'kidladi. Biz bugungi seminarda olgan hamma bilimlarimizni, yangiliklarimizni o'zimiz maktabgacha ta'lim tashkilotida amaliyotga qo'llashga albatta harakat qilamiz. O'zbekiston Respublikasi maktabgacha ta'lim vaziri o'rinbosari Maqsud Yo'ldoshev maktabgacha ta'lim va tarbiya dasturidagi o'zgarishlar bolalarning ma'nan va jismonan yetuk qilib tarbiyalovchi ilk qadam ilm yo'li dasturlari ularni ilk yoshlardanoq qobiliyatini aniqlash va rivojlantirishga xizmat qiluvchi 5 tashabbus asosidagi 5 markazlar faoliyatini takomillashtirish masalalariga to'xtalib, har bir maktabgacha ta'lim muassasasida ijrosi ta'minlanishi muhim bo'lgan hujjatlarni sanab o'tdi. Bundan tashqari aytishimiz mumkinki, ta'lim tarbiya jarayoniga zamonaviy yondashuvlarni qo'llanishi bolalarga ta'lim tarbiya jarayonini tashkil etishda yangi zamonaviy metodikalarni joriy etilishiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Shundan so'ng maktabgacha ta'lim sohasini rivojlantirish, maktabgacha ta'limning muqobil shakllarini yaratish va ularni malakali kadrlar bilan ta'minlash maqsadida maktabgacha ta'lim vaziri o'rinbosari Maqsud Yo'ldoshev va universitet rektori Sherzod Mustofaqulov o'rtasida kelishuv shartnomasi imzolandi.